Kecha o'z ishini boshlagan Stars International University xususiy oliy ta'lim muassasasining talabalar va yosh olimlar uchun keng ko'lamdagi an'anaviy xalqaro universitet konferensiyasi bugun ikkinchi ish kunini o'tkazdi. Taniqli olimlar va tadqiqotchilarning mazmunli chiqishlari o'rin olgan global dunyoda ilm-fan va ta'limdagi innovatsion rivojlanishning zamonaviy trendlari namoyish etilgan anjumandan navbatdagi lavhamiz. Konferensiyaning navbatdagi kunida ko'tarilgan mavzularga to'xtalishdan oldin 2 kundan beri mingdan ortiq mehmonlarga xizmat ko'rsatayotgan, yordam berayotgan Yulduzlar universitetining volontyorlarini suhbatga tortdik. Boshlanish qabul qilish jarayoni juda ham qiyin bo'ldi, chunki birdaniga 1000 ga yaqin odam kirib keldi. Registratsiya sal shoshib qoldik. Lekin 2 soatlar orasida vaziyat qo'limizga oldik, mehmonlarni joylashtirdik. Qolaversa tashqari musiqiy intervalimiz bor edi. Shu vaqt ichida hammasi ulgurdik-da. Больше 100 человек пришли точно. Charchamadingizmi? Нет, нормально, наоборот, это опыт для нас огромный, поэтому нет, не устали. Volontyor bo'libiz, chiqdi. Ishtirok etayotganimizdan o'zimiz ham xursandmiz, charchashib. Ushbu konferensiyada o'zingizlarni nima vosita eshitishga ulgurasizlarmi o'zi? Ha, eshitgan ulguramiz, bu yerda kelgan o'sha mehmonlarni ko'ramiz, o'sha har xil kotta-kotta rahbar mehmonlarni ko'rib o'zimizga ham kelajakda motivatsiya bo'yapti, ularga nisbatan oshib borishga, ular tarafga yuksalishga, o'zimiz o'qishga ishtiyoq oshib boryapti. 3ta paneldan iborat bo'lgan bugungi konferensiyada Yangi O'zbekiston moliyaviy hisobotlarining xalqaro standartlariga o'tishda muvaffaqiyatli tajriba mavzusida spikerlarning chiqishlari tinglandi. Unda xorijiy ekspertlar ham offline ham onlayn tarzda ishtirok etishdi. Ayniqsa ACCA ning Markaziy Osiyodagi rahbari Jennie Skinvaning ma'ruzasi talaba yoshlarda yaxshigina qiziqish uyg'ota oldi. Nigina ham vaqtdan unumli foydalanib mutaxassisga o'z savollari bilan izlandi. Есть ли будущее у профессии бухгалтера? Не указывает ли на нее угрозу диджитализация, так как такие программы, как S1 и вообще прозрачная бухгалтерия, сокращает спрос в бухгалтерах, по крайней мере, в моем представлении. Но Жанна очень хорошо ответила на мой вопрос. Она достаточно детально по всем аспектам разложила все по полочкам и сказала, что нет, так как Человек нужен для того, чтобы прогресс двигался вперед. Bundan tashqari, nazariya bilan amaliyot birga bo'lishi uchun tadbirga bugungi kunda bank, moliya, buxgalteriya yo'nalishlarida samarali faoliyat olib borayotgan soha vakillari ham faol qatnashdi. Ko'rinib turibdiki, konferensiyada talabalarning qiziqishi bu sohaga juda yuqori. Ya'ni bugungi kunda mana Stars International University'da talabalar asosan shu ACCA fanlariga qiziqar ekan. Bunda xususan shu moliya hisobot xalqaro standartlari ham bor. Bu qiziqishning yuqoriligi kelgusida ularga shu kasbni egallaganda, ya'ni buxgalter yoki auditorlik kasbini egallaganda yaxshi natijalarga erishishini, o'z kasbini ustasi bo'lishiga yordam beradi. Yosh olimlar va talabalarga mo'ljallangan erkin formatda o'tgan konferensiya endi har yili an'anaviy tarzda davom etadi. Demak, har yil biz yilning yakunida albatta xalqaro konferensiya, yirik anjuman tashkil qilamiz. Stars International University tashkilotchiligi va homiyligi asosida yoshlarimiz har yili Stars International University qo'llab-quvvatlovi ostida o'z maqolalarini topshirib, buning eng obro'li, nufuzli bizning to'plamlarimizga kirish imkoniyatlari ega bo'ladi. Muxlisa Zoyjon va Azamat Xatamov, Muhammad Almamajonov ovozli informatsion dasturi uchun.